qabr azobi musulmonga ham kofirga ham bir xil bo'ladimi bismillah alhamdulillah vassalotu ala rasulillah va bad azob va savoblar hech qachon hech qaysi shaxsga bir xil bo'lmaydi bu amallar hammasiga qarab turib har xil bo'ladi hatto mo'minlarni o'ziga ham masalan shu dunyodagi holat ham har xil shu dunyodagi olloh berayotgan imtihon va azoblar ham har xil xuddi shuningdek qabrda ham sinovlar har xil oxiratda ham holatlar har xil bo'ladi olloh taolo kim agar zarra misqolichalik yaxshilik qilsa uni mukofotini oladi kim zarra misqolichalik yomonlik qilsa uni jazosini oladi demak inson tabiiyki o'zi hamma har xil hamma har xil bo'lgandan keyin jazolar ham har xil bo'ladi qabrda ham oxiratda ham va shu dunyoda ham va meni bir ajablantirgan ma'no ibn qaim rahimulloh aytadilar aslida dunyo oh, va qabr va oxirat hayoti uch xil ko'rinishdagi hayot bo'lgan bilan lekin bitta hayot deydilar siz qabrda holatingizni bilmoqchi bo'lsangiz mana shu dunyodagi holatingizga qarang hech qachon shu dunyodagi yomon odamga buyoqda yaxshi bo'lib qolmaydi yoki buyoqdai yaxshi odamga buyoqda yomon bo'lib bu qolmadi alloh va taolo hakim zot olloh va'dasini bajaruvchi zot shu dunyoda yaxshimisiz xotirjam bo'lingki inshaalloh qabrda ham yaxshilik inshaalloh oxiratda ham yaxshilik degani ya'ni buning uchun inson o'zini bilan ollohni o'rtasida qalbi bilan olloh o'rtasidagi aloqani tekshirish kerak bo'ladi ya'ni quruq qır shakldagi ko'rinishdagi amalga qarab baho berib bo'lmaydi hech kim shuning uchun inson o'zini o'zi biladi alloh taolo aytgani kabi inson o'zini o'zi yaxshi biladi degan alqoma va agar inson har qancha uzrlarni keltirsa ham unaqa bo'ldi bunaqa bo'ldi imkon bo'lmay qoldi hech iloji yo'q edi degan gaplarni ho'p buyoqdagilar xo'p deyishi mumkin lekin alloh taolo bilib turibdi sizda qancha imkoniyat borligini kimligigizni nimani olloh bilib turibdi va o'ziz ham bu narsani yaxshi bilasiz shuning uchun biz ko'p takror takror aytamizki inson hech qachon o'zini o'zi ahmoq qilmaslik kerak inson o'zini o'zi aldamaslik kerak non bo'lmagan narsani shuni non deb niyat qilib qancha yesa ham qorin to'ymaydi non emas u suv bo'lmagan narsani shu suv deb ichgan kishi bo'lib turib quruq idishni simiraversa bu bilan qorin suvga to'yib qolmaydi ya'ni inson o'zini o'zi ahmoq qilmaslik kerak shuning uchun ham inson isloh qilib o'zini o'zi to'g'irlasa chin qalbdan ixlos bilan sidiq bilan alloh taologa bog'lansa alloh taolo amal qiluvchini amalini hech qachon zoya qilmaydi alloh isloh qiluvchilarni amalini hech qachon zoya qilmaydi bu ollohni va'dasi bu ollohdan ko'ra va'dasini bajarib beruvchi yo'q xullas savoldagi narsa qabr azobi mo'min va kofirlarga bir xil bo'ladimi yo'q bir xil bo'lmaydi hech qachon hatto mo'minlarga ham bir biriga nisbatan bir xil bo'lmaydi kimniki qanday amaliga qarab turib bo'ladi buni olloh biladi o'sha uchun ham har bitta odamga ikkita farishta qo'yilgan yozyapti amallar savoblar hammasi yoziladi agar farazan aytaylikki ikkita odamni hamma amali bir xil bo'lsa hamma narsasi va niyati xolisligi bir xil bo'lsa unda bir xil bo'lishi mumkin lekin bu narsani aytish juda ham qiyin bo'lgan narsa ya'ni bir odam bir odamga hech o'xshatish mumkinmi shunchalik darajada savoblar bir xil bo'lishi niyatlari bir xil bo'lishi qalbdagi ixlosi bir xil bo'lishi masalan o'nta odam namozda turgan paytda o'ntani qalbi o'n xil bo'lmaydimi mingta odam tursa ming xil bo'lmaydimi allohga bog'lanishi kimdir namozni boshidan oxirigacha bog'lanadi kimdir qanchadir xayoli bo'linadi kimdir umuman alloh uchun turgani yo'q u masalan lekin ko'rinishda hamma bitta safda turibi ko'rinadi buni hisobini olloh biladi shuning uchun ham alloh taolo har bir odamni amalini hisob kitob qiladigan yani farishtalar qo'ygan bular yozadi va qabrda va oxiratda hisob kitob qilinadi allohu alam